Yaxshiroq bor, yaxshiroq bor. Dadam bilan gaplashyapman. Bemalol olaver videoga. Mana, Alo. mana. Ko'rdinglarmi? Alo. Videoga olishni o'rganibdi. Sharmanda. Mana. Ko'rib qo'y tarbiyasini. Yurgan ekansan da pul to'g'dim deb. Ha, sho'ring sening, sho'ring. Jim jalay, jim. Hozir dadasini telegramga jo'natamiz. Mana kelinim kelib, biz ovqat yeb o'tirsak, mana shunaqa qildi. Mana ko'ringlar. Mana kelinning oqibati. Mana. Ko'rdilaringmi? Hozir dadasi bilan gaplashdim. Dadasi olib kelib tasha qizimni deyapti. Lekin kelinim bormayman deb o'tirdi. Dadam uyiga kirgizmaydi deb o'tiribdi. Mana. Ana ham oshimni yeyapti, ham boshimni yeyapti. Ko'rdilaring? Ha, Xudo shunaqa kelindan saqlasin. Xudoyo u dunyoda javob berishini o'ylasin. Bu dunyo qiziq dunyo deyapti hozir. Yeganini bilib, ichganini bilib. Yig'ishtirma. Hozir otasi kelaman dedi. Keladi hozir otasi. Ko'rsin bolasining haqlarini. Kesinchi. Hozir Hamza haligi xazina mahallasiga tashlaydi. Dedilar-ku, erkakman dedilar. Boqman, boqaman dedi-ku. Bularniki ko'rmagan shekilli erkak bilan ayolning farqiga bormaydi shekilli, faqat erkakmi, erkakmi deydi. Bularning xotinlari erkakni farqiga bormasa kerakdir-da. Olaver, burning oqib og'zingga tushib ketmasin, ehtiyot bo'l. Burning oqib ketmasin. Jonim dilim mening. Asal qizim qani? Shirin nanay nay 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 nanay nay nay nanay nay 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 nanay nay.